bilan eng kam oylik haqqining 300 barobari miqdorida 39 million 72 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 188 moddasi bilan 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilingan holda 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 190 moddasi 2 qismi A va bandlari bilan eng kam oylik shartining 100 barobari miqdorida 13 million 24 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 243 moddasi bilan 9 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168 moddasi 3 qismi A va bandlari bilan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 25/211 moddasi 3 qismi A bandi bilan 11 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 59/61 moddalari tartibida Tursunbayevga jinoyatlar majmui tariqasida tayinlangan jazolarni qismat qo'shish yo'li bilan uzun kesil o'tash uchun 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilingan holda 13 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi va eng kam oylik haqqining 400 barobari miqdorida 52 million 96 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Tursunboyev Ahmadjon Hamidovichga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining 2016 yil 12 oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganining 24 yilligi munosabati bilan amnistiya to'g'risidagi qarori 6 bandi 1 kichik bandi qo'llanilib, ozodlikdan mahrum qilish jazosining o'talmagan muddati 4dan 1 qismiga qisqartirilsin. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tash tayinlansin. Jazoni o'tash muddati 2016 yil 16 iyundan boshlab hisoblansin. Ahmadjon Tursunboyevga qo'llanilgan ehtiyot chorasi aslicha qamoq saqlash qoldirilsin. Ko'chkarov O'lmas Ismoilovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 189 moddasi 2015 yil 30 avgustdagi tahririda 188 moddasi 190 moddasi 2 qismi A va bandlari 243 moddasi 168 moddasi 3 qismi A va bandlari 2001 yil 29 avgustdagi tahririda nazarda tutilgan jinoyatlar sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 189 moddasi bilan eng kam oylik ish haqqining 300 barobari miqdorida 39 million 72 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 188 moddasi bilan 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilingan holda 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 190 moddasi 2 qismining A va bandlari bilan eng kam oylik ish haqqining 100 barobari miqdorida 13 million 24 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 243 moddasi bilan 8 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168 moddasi 3 qismi A va bandlari bilan 6 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksini 59/61 moddalar tartibida Ko'chkarovga jinoyatlar majmui tariqasida tayinlangan jazolarni qismat qo'shish yo'li bilan uzun kesil o'tash uchun 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilingan holda 11 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin va eng kam oylik haqqining 400 barobari miqdorida 52 million 96 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Ko'chkarov O'lmas Ismoilovichga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining 2016 yil 12 oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganining 24 yilligi munosabati bilan amnistiya to'g'risidagi qarori 6 bandi 1 kichik bandi qo'llanilib, ozodlikdan mahrum qilish jazosining o'talmagan muddati 4dan 1 qismiga qisqartirilsin. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tash tayinlansin. Jazoni o'tash muddati 2016 yil 21 iyundan boshlab hisoblansin. Ko'chkarovga qo'llanilgan ehtiyot chorasi aslicha qamoq saqlash qoldirilsin. Ibragim Uzatilda Ahmadjonovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 189 moddasi 2015 yil 30 avgustdagi tahririda 188 moddasi 190 moddasi 2 qismi A va bandlari 243 moddasi 168 moddasi 3 qismi A va bandlari 2001 yil 29 avgustdagi tahririda nazarda tutilgan jinoyatdan sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 189 moddasi bilan eng kam oylik ish haqqining 300 barobari miqdorida 39 million 72 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 188 moddasi bilan 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilingan holda 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 190 moddasi 2 qismi A va bandlari bilan eng kam oylik ish haqqining 100 barobari miqdorida 13 million 24 ming so'm jarima jazosi tayinlansin.
Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 243 moddasi bilan 8 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168 moddasi 3 qismi A va bandlari bilan 6 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-61 moddalar tartibida Ibrahimovga jinoyatlar majburiy tariqasida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzun kesil o'tash uchun 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilgan holda 11 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi va eng kam olish haqqining 350 baravari miqdorida 45,584,000 so'm jarima jazosi tayinlansin. Ibrahim Izzatilla Ahmadjonovichga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining 2016 yil 12 oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganining 24 yilligi munosabati bilan amnistiya to'g'risidagi qaror 6 bandi b kichik bandi qo'llanilib, ozodlikdan ma'lum qilish jazosini o'talmagan muddat 4dan 1 qismi qisqartirilsin. Jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tash tayinlansin. Jazoni o'tash muddati 2016 yil 30 iyuldan boshlab hisoblansin. Ibragimovga qo'llangan ehtiyot chorasi aslicha qamoq saqlash qoldirilsin. Tursunboy Murodjon Yo'ldoshevich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 189 moddasi 2015 yil 30 avgustdagi tahririda 188 moddasi 190 moddasi 2 qismi A va bandlari 243 moddasi 168 moddasi 3 qismi A va bandlari 2001 yil 29 avgustdagi tahririda nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 189 moddasi bilan eng kam oylik shartining 300 baravari miqdorida 39,072,000 so'm jarima jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 188 moddasi bilan 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilingan holda 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 190 moddasi 2 qismi A va bandlari bilan eng kam oylik shartining 100 baravari miqdorida 13,024,000 so'm jarima jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 243 moddasi bilan 8 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168 moddasi 3 qismi A va bandlari bilan 6 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 59-61 moddalar tartibida Tursunbayev jinoyatlari majburiy tariqasida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzun kesil o'tash uchun 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilingan holda 11 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi va eng kam olish haqqining 350 baravari miqdorida 45,584,000 so'm jarima jazosi tayinlansin. Tursunboy Murodjon Yo'ldoshevichga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining 2016 yil 12 oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganining 24 yilligi munosabati bilan amnistiya to'g'risidagi qarori 6 bandi b kichik bandi qo'llanilib, ozodlikdan ma'lum qilish jazosini o'talmagan muddat 4dan 1 qismi qisqartirilsin. Jazoni o'tash muddati 2016 yil 22 iyundan boshlab hisoblansin. Tursunboyevga qo'llanilgan ehtiyot chorasi aslicha qamoq saqlash qoldirilsin. Tursunboyev Oybek Bahromovni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 189 moddasi 2015 yil 30 avgustdagi tahririda 189-8 moddasi 190 moddasi 2 qismi A va bandlari 168 moddasi 3 qismi A va bandlari 2001 yil 29 avgustdagi tahririda nazarda tutilgan jinoyatlar sodir etganlikda aybdor topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 189 moddasi bilan eng kam oylik shartining 300 baravari miqdorida 39,072,000 so'm jarima jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 188 moddasi bilan 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilingan holda 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 190 moddasi 2 qismi A va bandlari bilan eng kam oylik shartining 100 baravari miqdorida 13,024,000 so'm jarima jazosi tayinlansin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168 moddasi 3 qismi A va bandlari bilan 6 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 59-61 moddalar tartibida Tursunboyevga jinoyatlar majburiy tariqasida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzun kesil o'tash uchun 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilingan holda 7 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi va eng kam oylik shartining 350 baravari miqdorida 45,584,000 so'm jarima jazosi tayinlansin. Tursunboyev Oybek Bahromovga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining 2016 yil 12 oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganining 24 yilligi munosabati bilan amnistiya to'g'risidagi qarori 6 bandi A kichik bandi qo'llanilib, ozodlikdan mahrum qilish jazosini o'talmagan muddat 3dan 1 qismiga qisqartirilsin.
Жазаны мүмкүн тартип канунларда өтөш тайынансын. Жазаны